Assalomu alaykum. Oliy navli ko'chatlar obunachilari, dehqon akalarimizga pomidori, runner pomidor ko'chatimiz pachkasi tayyor bo'lib qoldi. Bemalol ekilsa bo'ladigan holatda. Nariyada pomidor, bodring, yana bolgarskiy qalampir, boshqa turdagi ko'chatlarimiz bor. Bu bodring ko'chatimiz jicha yoshrog'i. Nariyada kattasi bor. Mana ko'ringlar pomidorimizni. Shanaga harakat qilib qo'ygan. Shana ajratmoqchi hozir paytda. Tomirini ko'ringlar akalar. Tomirini. Juda chiroyli oppoq tomir, kasallikka emlangan, hammasi zo'r. Tomir ot bo'lganda yerga qo'ydingiz haydaydi bu ko'chatlar. Rasa tabidagi ko'chatlar, hozirgi kunda ekiladigan ko'chatlar. Yana turib mana shu martni boshlariga rasa eksa bo'laveradi. Hozirga ham eksa bo'laveradi, hammasi tayyor ko'chatlar. Etap tayyor qilib qo'yganmiz ko'chatlarimiz. Endi narigi tomonda, narigi tarafda ham bor. Bodring ko'chatlarimiz bor. Fantina. Akalar qaranglar, Fantina, Miracle, Zara, Ekvator, Matilda, Collins degan 6 xil ko'chatlarimiz bor. Bodring ko'chatlarimiz. Mana shu bodring ko'chatimiz ham bo'yi pastay bo'lgani bilan rasa hali tayyor emas-u. Martning oxirlariga tayyor bo'lib qoladi-da. Mana. Lekin tomir otib, rasa tomir ot bo'lgan. Yuryapti hozirgi holatda. Tomir otishni boshlabdi ko'chatimiz. Ularga hali har birida mana tomiri bor. Ko'chat Zara degan ko'chatimiz bo'ladi bu. Holatlari yaxshi. Endi mana shu oyning oxirlariga bu ko'chatlarimiz tayyor bo'ladi. Nari tarafda turgan mana u, yaqinlashtiraman. Bu yoqqa o'tamiz. Bu ko'chatlarimiz esa kattarog'i. Ulardan ko'ra bir haftalik farqi bor. Bir haftada bu ko'chatlarimiz ham shunday bo'lib qoladi. Pomidorlarimiz bu turgan sari yana ham pishib, tanasini nima qilib boqib turaveradi. Hozir orasini ochib, yayratib qo'yganmiz. Bu oldin jips turgan holatda, zich turgan holatda edi. Endi qo'ldan kelgancha orasini ochib chiqdik. Ko'chatlarimiz rasa zo'r, tobida, o'sib ketmagan, xom emas, yaxshi holatda turibdi. Endi kimga murod kerak bo'lsa, telefon qilishaveradi. Yetkazib berish bo'lsa, yetkazib berish xizmati ham bo'laveradi. Gaplashamiz u yog'ini. Telefon qilaverasizlar. Bolgarskiy ko'chatlarimiz bor, qalampir ko'chatlarimiz bor, achchiq qalampirlar. Mana bu bodring ko'chatimiz Collins degan navi. Juda bir serhosil, yaxshi navi. Matilda, Fantino, bu yerda ham pomidorimiz bor. Bular bo'y pastroq. Endi kuni teng bo'lgani bilan bo'y sal pastroq. O'stirmasdan olib borishga harakat qilyapmiz-da bularni. O'stirmasdan. Mana bunday esa bir yilga nimalarimiz. Qaranglar. Miracle degan bodring ko'chatimiz. Bu alamina pomidorimiz.
aluminium. Bunisi Zara F1. Zara F1 degan ko'chatimiz bu. Bunisi Fantino degan ko'chatimiz. Bunisi esa Matilda degan ko'chatimiz. Partiya. Endi hammasini nimalar yozilgan, original, Turkiya, Fludixanil, mana shunaqa so'zlar yozilgan ekan. Hosildorligi juda zo'r bularning. Bu Collins degan bodringimiz. Collins F1. Mana bu yog'i. Bu ham zo'r ko'chat. Asosiysi mana Ekvator F1. Juda go'zal bodring, mazasi ham boshqacha, hamma yo'g'i ham go'zal. Buni do'stlar, urug'imizni narxi Toshkentdan olib keltiryapmiz o'zimiz. $55 dan olib keltirganman. $55. Buni xuddi shu ko'rinishdaginisi ham bor, $42 ham bor ekan. Endi bilmayman qanday holatda u endi hamma o'zi uchun o'ziga javob beradi-yu. Men olayotgan firmadan olayotganim $55 dan. Men yoqda bitta nimada ko'rdim, $42 dan deb sotayotgan ekan u odam. Lekin asha hosildorligini biz ham solishtirib ko'rdik. U $42 likni hosildorligini ko'rdik. Bu $55 likni hosildorligini ko'rdik akalar. U $42 lik sotayotgan, u olib sotarlar sotyapti ekan uni. Lekin mana uni $55 lik sotayotganimiz hosili o'ta boshqacha akalar, boshqacha. Narxi ham o'zi boshqa, qimmat. Eng qimmati mana shu o'zi. $55 dan olayotganimiz o'zi qimmat urug'imiz. Ko'chatini o'zi, narxi o'zi buning 700 so'mga borib qolyapti. 700 so'mlik urug'. 700 so'mlik bodring urug'. Endi bunga 500 so'm xizmatda, 500 so'm foyda qilsam, 1800 so'm, 1700 so'm sotilyapti bularning narxi. Tayyor ko'chati. Unumdorligi bor mana. Bularni 100% demagan bularni ham. Mingtadan endi chiqadi endi 900 ta, 950 ta atroflarda chiqishi mumkin. 07/2025-yilga. Krasnodar. Haqiqatan ham men firmasiga kirib nima qilganman. Krasnodar Rossiyaning urug'lari chiqyapti. Ortu firma Ortuniki bo'lish kerak, adashmasam. Firmasiga kirsam Orzuning urug'lari ham turibdi bunda. Asosiysi pomidorimiz Runner. 20 pachka olganman. 20 ta. 20 pachka Runner. Hozir ko'chatni tayyor bo'lib qolgan bu. Bir yilga olgan ko'chatimni nimasi? Paketda. Akalar, mana bu esa bu o'zimizni mana shu pachka ekib turib urug'ini olgan urug'imiz. Juda go'zal holatda, yaxshi tingan urug'. Mana bu esa mana hozir holatda ko'rib turgan ko'chatinglar. Alohida qilib qo'yganman-da. Pachka ko'chatim naryoqda turibdi. Rushnoy birinchi qo'l urug'imiz bu yerda turibdi. Bu yoqda. Lekin mana shu holatdagi ko'chatimga ham talab ko'p. Demak, talab ko'p, ekayotganlar bor. Endi uni narxi 2300 so'm, 2400 so'm, 2200 so'm sotilayotgan bo'lsa, buni esa narxi 1000 so'm sotilyapti. Ana shuni hosilini ham beradi. Ana shu ko'chatimiz. Hosildorligi bir xil o'zi. Avvalambor qarashga bog'liqda buni hosildorligi.
bir yaxshi holatda ozuqasini yerga o'g'itini solib faqat dori bilan ishlaversa bo'lmaydi. Ozuqa yerni asosiy boqish kerakda. Dehqon odam boqish kerak. Kuzda, kuz oyi qish yaqinlashayotganda yerga go'ngni solib, o'g'itini solib, suvni berib, bellab qo'yadigan bo'lsa, kapasini ochib qo'yadigan bo'lsa, chilla suvlarini bersa, vahob suvlarini bersa, suvlarini beradigan bo'lsa, hosildorligi o'ta yerni bilmayman juda go'zal bo'ladi. Pomidor rosa zo'r, ser hosildorligi zo'r. Tingan urug'lar 2 yil tingan urug'lar. Har yili pachka pomidori ekaman, alohida sotmasdan, yemasdan urug'ini olib qo'yamiz uni. Shunaqa qilib ko'chatimiz, bu ko'chatimiz ham tayyor. Hozirgi holatda tayyorlari ham bor. Endi tayyor bo'lyapti ham. Mana bu yerda kichiklari ham bor. Bu yerda bodring ko'chatimiz, ekvator degan. Mana pomidorimiz esa mana. Mana ko'rib turibsizlar mana. Tomiri rosa zo'r. Tomir otib qo'ygan. Oq tomirlari chiqib, rosa chiroyli holatda. Baklari ham joyida. Bizni telefonlar endicha tiniq avamasa ham mana ko'chat shanalashga harakat qilib qolyapti ko'chatlar. Rosa zo'r tabida ko'chatlar. Dekabrni 10-sida sepilgan urug'imiz. Murojaat qilaverasizlar akalar.